7,5 bo'lsa beradi, aka. Bunisi Gentrami? Gentra. Akajon, краска si top toza, bir qo'l mashina, bemalol любой ustasi olib. Bitta qo'lda haydab yurgan. Bitta qo'lda haydab. Bittasi qayerda edi? Barmoqchasida. Yo, nechi bo'lishi, nechi? Bo'lishi 7,5, aka. Bo'lishi 7,5. Bo'lishi, akajon. 2000 necha dedingiz? Oh, u yomon qimmat Lacetti olyapmiz. Trapanda. Mana bu обшивка chalarning holati. Xo'sh, 93 ming yurganmi? O'zini halol yurgan. Magnitofonlar bor. O'zini родной чехол larda. Ko'rsating mana orqalarini holatini. Salonchasi zo'r, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Lekin narxi ham zo'rda. Akamiz sotib Gentra olmoqchilar, lekin pul qo'shmoqchi emaslar manimcha. Запаска, домкрат lar bor, propan, gaz. To'rtta balon yumshoq, juda ham yaxshi holatda. Краска si yo'q deyishyapti. Yana ko'rsatasiz, mabodo shu mashinaga qiziqish bo'lsa, ko'rsatib tekshirib olasiz. Motor ходовой ishi yo'q. Narx bo'lsa 7 mingga beramizmi? 7,5, aka. 7,5 ekan. Kimda kim qiziqish bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqamiz.